Har qanday eski kiyim, masalan, urfdan qolgan shim, odmi ko'ylak, ishdan chiqqan sumka, hattoki avtomobil shinasi, hammasiga yangi hayot taqdim etish mumkin. Bo'ynimdagi marjon shinadan tayyorlangan. Ushlab ko'rishingiz mumkin, dedi Natalya Mashado. Ozgina istak va bir oz yaratuvchilik bilan har qanday garderobni bezash mumkin. Bu aslida eski do'kondan olingan ko'rpa edi. Sotib olib, uyda o'zimda mavjud kiyimlar bilan chatib yangi kiyim tikdim. Shuningdek, mana bu kovboy shimni yaratdim. 2968 uyimning manzili. Brendimni shu yerda boshlaganman. Bu loyiha Nyu-York shahri sanitariya departamenti va mahalliy dizaynerlarning qo'shma tashabbusi. Asosiy maqsad isrof qilmaslikni boshqalarga o'rgatish va qo'lda bor narsalardan oqilona foydalanish. Kim kechak chiqindisi degan narsani kamaytirish kerak. Moda sanoati va yosh dizaynerlarni birlashtirishga urinyapmiz. Maqsad ezgu. Balans nashriga ko'ra, odamlar har yili 60% ko'proq kiyim sotib olmoqda va ularni kiyish muddati 15 yil avvalgiga qaraganda 2 barobar kam. Xayriya tashkilotlari va ikkinchi qo'l do'konlar ularning barchasini qabul qila olmaydi. Katta qismi tashlab yuboriladi. Nyu-York yaqinidagi mana bu korxona paxta matoli eski kiyimlardan yangi material yaratadi. Tugma, bog'ich, sintetik matoli qismlari olib tashlanadi. Maxsus erituvchi modda matoni yupqalashtiradi. Aylama mashina esa materialni yangi tolaga aylantiradi. Bu to'la 100% ishlatilgan paxta matosidan tayyorlangan narsa. Eski futbolka, paypoq, qiymat qolmagan kiyimlar, ularni suyuqlikka solib, yangi tola hosil qilamiz. Bu tolani ipga aylantiramiz va tekstil mahsulotlari tayyorlaymiz. Stella McCartney, Adidas, Levi's kabi katta brendlar ham yangi kolleksiyalari uchun qayta ishlangan tolalardan foydalanmoqda. Kichikroq brendlar ham shu yo'ldan boryapti. Bu yerdagi barcha narsalar plastik idishlar, shina kabi ishlatilgan buyumlardan tayyorlangan. Eski kiyim olishning ijobiy tomonlari ko'p, dedi Isabel Varela. U ilgari xarid qilishga mukkasidan ketib qarzga botib qolgan ekan. Hozirga kelib buning zararini anglab yetgan va ishlatilgan narsalarni sotib olmoqda. Kiyim kechak bilan sog'lom munosabatga o'tdim. Kiyim kechak zarurat, unga ehtiyojimiz bor albatta. Ikkinchi qo'l do'koniga boring deymiz, boshqalar bilan ayri boshlang. O'z garderobingizdan qidiring. Kiyimlarni qayta yaratish, tikish, bichish moda olamidagi oxirgi urf. Ba'zi kiyimlar chiqindi poligoniga ketish kerakdir, lekin aksariyatiga ikkinchi hayot ato etishmoqda. Navbahor Imamova, Amerika ovozi.